بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسول أطرافدagi أياللر تركم صحبت لرمزنين نوبت تجسي Oisha radhiyallohu anha haqlarida bo'layotgan edi. Bugun Allohning inshaalloh tavfiq hidoyati inoyati bilan Oisha onamizning fazillari, u kishining ayollarga o'rnak bo'ladigan jihatlari to'g'risida qisqaroq to'xtalib o'tamiz. Haq subhanahu va taolo suhbatlarimizni manfaatli qilsin. Avval ikki bo'lim suhbatimizni o'tkazdik. Oisha radhiyallohu anhoga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sovchi bo'lganlari 6 yoshda sovchi bo'lib nikohlanib 9 yoshda oldilariga kirganlari to'g'risida va nasablari to'g'risida qisqaroq suhbatni o'tkazgan edik. Undan keyin Oisha onamiz to'g'rilaridagi ifk hodisasiga Imom Buxoriyning rivoyatidagi hadisni o'rgandik. Uni ham muxtasar tarzda o'rgandik. Inshaalloh bugun Oisha onamizning fazilatlari to'g'risida, u zot sallallohu alayhi va sallamga berilgan Allohning marhamat rahmatlari to'g'risida suhbatlashamiz. Oisha radhiyallohu anha payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning eng mahbuba ayollari edilar. Bu zot radhiyallohu anha payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga o'zlarining juftlari ichida, ya'ni Rasulullohning jufti halollari ichida bikr qiz holatda tekkan zot edilar. Ta'riflarini keltirishda bu zot insoniyat ichida, ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga eng suyukli, eng mahbubi bo'lgan ayol ekanlari ta'rifi hadislarda kelgan. Amr ibn As radhiyallohu anhu doim aytib yurarkanlarki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hammadan ko'ra meni yaxshi ko'radi derkanlar. Maqtanib yurarkanlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning sunnati saniyalari shu bo'lgan. Gaplashgan odam u zotni gaplashgunga qadar haybatli odam deb bilgan, gapirib bo'lmaydigan odam deb tasavvur qilgan. Lekin salom bergandan keyin, o'rtada salom alik munosabatlari boshlangandan keyin shunaqangi Rasulullohga yaqin bo'lib qolganki, hatto mana Amr ibn As aytarkanlarki, odamlar ichida, insonlar ichida eng yaxshi ko'rganlari manman deb faxrlanib yurarkanlar. Salosil degan bir g'azot bo'lgan, shu g'azotga Amr ibn As chaqirib Rasululloh aytganlarki, sen bu Salosil g'azotiga amirsan, sen borib kelasan deganlar. Bu endi juda yoqqan-ku Amr ibn Asga. Chunki maqtanib yurardilar. Hammadan ko'ra meni yaxshi ko'radi Rasululloh deb yurardilar. Salosil g'azotida Amr ibn Asni amir qilib, g'azotning boshidagi eng buyruq bardori qilganlarida endi isbot bo'ldi mana dedilar atrofdagilariga. Shu safar endi qaytib kelay g'azotdan, Alloh umr berib tursa Rasulullohdan kelib so'rayman deb g'azotdan qaytib keldim deydilar. Hech joyga kirmasdan to'g'ri Rasulullohni oldilariga bordim. Salom alikdan keyin ya Rasululloh, ayyun nas ahabbu ilayk dedim deydilar. Sizga odamlarning ichidan eng mahbubi kim deb so'raganimda Rasulullohning birinchi javoblari Oisha bo'ldi deydilar. O'zi Amr ibn As bu savolni so'raganlarda erkaklar ichida so'ramoqchilar, payg'ambarimiz biroz latifa bilan, biroz go'zal holat bilan va haqiqat bilan javob berdilarki, Oishani yaxshi ko'raman dedilar. Odamlar ichida eng mahbuba, eng yaxshi ko'rgan zotlari Oisha radhiyallohu anha ekanligini aytdilar.
hayron bo'lgan edilar. Endi quloqlariga ishonmadilar, chunki san deyishlarini kutgandilar. Nima dedilar? Ey Allohning rasuli, erkaklardan kimni yaxshi ko'rasiz? Ayollardan bilamiz Oyishani yaxshi ko'rishingizni. Erkaklardan kimni yaxshi ko'rasiz deganda, Abu Ha dedilar. Otasini dedilar. Abu Bakrni demadilar. Yana izofa olmoq bilan Oyishaga ishora qildilar. Otasini, ya'ni yaxshi ko'rganimning otasini yaxshi ko'raman dedilar. Bu ham muhabbatning 2 daraja Oyisha onamizga ustun ekanligini bildiradi. Yana ba'zi rivoyatlar bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'rni kelganda aytib ketayin. Vafotlari Oyisha onamizning xonalarida bo'lgan. Vafotlari jonlarining uzilish kuni Oyisha onamizning kunlariga to'g'ri kelgan. Ya'ni ayollarning kunini taqsimlardilar. Oyisha onamizga taqsimlangan kunda vafot topganlar. Ko'kragimda vafot topdi, qo'ynimda vafot topdi deydilar va vafotlaridan oldin bir necha kun og'ir dard, kasallik o'tkazganlar. Ya'ni bosh og'rig'i, shunaqa og'ir bir jon topshirishdan oldin bo'ladigan bemorlikni o'tkazganlar. Hatto aytardilarki, oldilariga suv qo'yib qo'yishardi, suvni olib peshonalariga surib aytarkanlarki, yo vaylato, shunchalik bo'ladimi o'lim achchig'i? O'lim achchig'ini bu qadar achchiq bo'lishini bilmasdim, deb shunaqa derdilar. Shunda ba'zi sahobalar so'ragan. Alloh alam Abu Hurayra bo'lsalar kerak, sizga bu bemorlik 2 qissa beriladimi deganlarda, ha, menga bemorlik 2 qissa beriladi. Oddiy odamga berilgan bemorlikdan menga 2 qissa beriladi deganda, so'ragan sahoba aytgan ekanlarki, ha, ajr ham 2 qissada sizga degan. Shu og'ir kunlarda, ya'ni faras qiling, o'ta og'ir vaziyatlarda jon topshirishlari yaqinlashib qolganda, Oyisha onamizga qarab aytar ekanlarki, ey Oyisha, qiyomat maydonidan keyin jannatga kirsak, sen mening ayolim bo'lib jannatda yurishingni eslasam, o'lim achchig'i menga yengillashyapti derkanlar. Mana muhabbatning timsoli. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlarining jufti halollari Oyisha bilan jannatda birga bo'lishlarini eslab, o'lim achchig'i yengillashyapti menga derkanlar. Islom deganda, musulmonlar deganda qandaydir qorong'u g'orlarni, qandaydir hech kim bilmaydigan ko'chalarni tushunishga, tushuntirishga urinayotgan odamlarga bu eng katta dalil. Eng katta dalil. Musulmonlar muhabbatli insonlar. Musulmonlar muhabbatning timsolini ko'rsatib qo'yadigan insonlar. Huzayfatul Yamoniy radhiyallohu anhu uylariga kelib aytarkanlarki, o'zlarining, ya'ni ayollariga, "Men seni sevaman" derkanlar. "Men seni shunaqangi muhabbat bilan sevamanki" derkanlar. "Sen mabodo bir men jihodda yuradigan odamman, erkakmiz, ko'cha-ko'yda yuramiz. Mabodo bir sabab bilan bo'lib o'lib qolsam, iltimos mendan keyin turmushga chiqma. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarini eshitdim. Ayollar jannatga o'zlarining eng oxirgi erlari bilan kiradi" degan hadislarni eshitdim. "Sen bilan jannatda bo'lishman uchun jannat ichidagi bir jannat. Mabodo vafot topib qolsam, iltimos turmushga chiqma" derkanlar. Mana sahobalar orasidagi muhabbat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Oyisha onamizga bo'lgan muhabbatlarini o'lim to'shagidagi o'lim achchig'ini totib turganlarida, "Ey Oyisha, sen bilan jannatda birga bo'lishligimni eslasam, o'lim achchig'i menga og'ir kelmayapti" deganlar. Bu islomning naqadar ajib bir farog'at qasri ekanligini, insonlarga oila hayotlarida ham eng yuksak madaniyatni taqdim qila olishligini, muhabbat borasida ham eng toza, eng pokiza muhabbatni taqdim qila olishligini bildiradi. Ha, sof musulmon holda yashash insonning sof muhabbatiga, insonning dunyo va oxiratdagi haqiqiy sevgisiga munosib holga keltiradi. Afsuslar bo'lsinki, bugun
tirik holatida erining ko'zini o'ngida ko'zini shamg'alat qilib xiyonat qilayotgan odamlar bor. Bu muhabbatmi bu? Katta-katta seriallarni qo'yishyapti. 100 seriyalik, 200 seriyalik serial. 200 seriyada 200 marta xiyonat qiladi. Qahramon ya'ni serialning qahramonlari xiyonatni muhabbat deyishadi. Mana biz muhabbatni qayerdan o'rganishimiz kerak. Oysha onamizning eng ortiq fazilatlari payg'ambarimizning muhabbatlariga sazovor bo'lganlari. Oyshani yaxshi ko'raman. Undan keyinchi erkaklardan kimmi deganlarida otasini dedilar. Yana Oyshaning otasini dedilar. Bu ham muhabbatning ikki karra ekanligini. Amr ibn As aytadilarki, undan keyinchi deganda Umarni dedilar. Undan keyinchi deganda Usmonni dedilar. Keyinchi deganlarida shunday odamlarni sanadilarki, men o'zim xijolat bo'lib qoldim. Men sanoqda 10-15 ta ham sanoqga kelmadim deydilar. Vaholanki o'zlari gaplashib yurganlarida meni yaxshi ko'radilar deb odamlarga gaplarini o'tkazishga isbotlashga urinib yurarkanlar. 15-chi o'rinda ham kelmadilar. Mana bu Rasulullohning sallallohu alayhi vasallamning muomala sunnatlarini ko'rsatadi. Yana fazilatlardan biri payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning Oysha onamizni hali olmaslardan oldin tushga kirganlari. O'zlariga aytadilarki, "Ey Oysha, tushimda bir farishta harir kiyim bilan keldi, seni olib keldi va mana shu sizning dunyo va oxiratdagi ayolingiz dedi. Men yuzini och deganimda yuzini ochdi. Ochdi qarasam sansan degan ekanlar. Seni ko'rdim, tushimda ko'rganman. 3 kun, 3 kecha tush ko'rdim, 3 kun, 3 kechada seni ko'rdim." deganlar bu ham Oysha onamizning fazilatlariga dalolat qiladi. Yana Nabiy sallallohu alayhi vasallam Oysha onamizning o'zlariga xos duolar qilganlar. Bir kun aytadilar Oysha onamiz aytadilarki, Nabiy sallallohu alayhi vasallamni xush vaqt ko'rdim. Juda yuzlarida bashoshat, kulgu, xush vaqt bo'lib turganlarida ya Rasululloh, ud'ulloh ali, meni duo qiling dedim deydilar. Shunda aytgan ekanlarki, Rasululloh duoga og'iz juplab aytgan ekanlar. Allohumma g'fir li Aishata ma taqaddama min zambiha va ma ta'akhkhar va ma asarrat va ma a'lanat degan ekanlar. Allohum bu Oishaning o'tgan gunohlarini ham kechirgin. Kelasi gunohlarini ham kechirgin. Berkitib qilgan gunohlarini ham kechirgin. Oshkor qilgan gunohlarini ham kechirgin deganlarida Oysha onamiz kulgan ekanlar. Shunaqa darajada kulgan ekanlarki, kulib Rasulullohning muborak ko'ksilariga boshlarini qo'yib olib kulgan ekanlar. Va men berkitib gunoh qilmayman Allohning rasuli degan ma'noda bir latif bir suhbatni qilgan ekanlar. Shunda Rasululloh aytgan ekanlarki, "Ha, duoim yoqib ketdimi?" degan ekanlar. Deganda, "Ha, yoqdi. Yoqdimiz, duoingiz albatta yoqdi menga." deb xushnud bo'lganlarida Rasululloh aytgan ekanlarki, "Allohga qasamki, bu doim seni qiladigan duoim. Men shu duoni san haqingda qilib yuraman doim." degan ekanlar, bu Oysha onamizga xos bo'lgan fazilatlardan biri hisoblanadi. Endi Oysha onamizning yana fazilatlaridan biri Nabiy sallallohu alayhi va sallam boshqa odamlarga Oyshani maqtashlari. Alohida maqtardilar. Aytgan ekanlarki, Sahih Buxoriyda kelgan rivoyat bor. Avvalam gapirib o'tdik. Har o'rni kelganda hadislarni keltirishning zarari yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, buni Abu Musa Ash'ari rivoyat qilganlar. Erkaklardan kamolatga yetgan insonlar ko'p. Ayollardan ko'p emas. Illo Maryam binti Imron, Osiyati mirati Fir'aun degan ekanlarda orqasidan va fadlu Aishata ala nisa ka fadli tharidi ala sa'iri ta'am degan ekanlar. Ya'ni Oishaning boshqa ayollardan ustunligi sarid taomining boshqa taomlardan ustunligiga o'xshaydi degan ekanlar. Bu sarid endi arablarda o'sha eng bir chiroyli asal bilan go'sht bilan har turli narsa bilan qilinadigan taomning nomi. Biz
o'zbekchaga tarjima qilsak, o'zbekcha mentalitetga tarjima qilsak, oshning boshqa taomlardan ustunligi Oishaning boshqa ayollardan ustunligi demoqchilar ya'ni. Shunaqa qilib maqtagan ekanlar, kamolatga yetgan ayollar sirasida shu qo'shimchani ham aytib ketgan ekanlar. Yana Buxoriy Muslimda rivoyat bor, Oysha onamizning o'zlaridan aytadilarki, qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yawman ya Aisha, hada Jibrilu yuqri'uki salam. Mana bu Jabroil senga salom aytibdi degan ekanlar. Ey Aisha, senga salom aytibdi. Aytamanki, alayhi salam va rahmatullohi va barakatuh. Jabroilga ham meni nomimdan salom va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh degan ekanlarda aytgan ekanlarki, taro mala aro. Payg'ambarimiz, siz ko'rib turibsiz, u kishini men ko'rmayapman deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ga ishora qilgan ekanlar. Bu ham fazilatlar, ya'ni Jabroil kelib, payg'ambarimizning oldilarida Rasululloh bilan suhbatlashib turganda Oishaga salom, mendan salom ayting derkanlar. Boshqa ayollarda bo'lmagan bu narsa. Bitta Hadija bint Huvaylid radhiyallohu anhoda bo'lgan, Alloh Hadijaga va men Hadijaga salom aytdim degan gap u Hadija onamizda bo'lgan va Jabroil alayhi salomning salomlari Oisha onamizga ham bo'lgan ekan. Oysha onamizning ibodatlari, taqvolari to'g'risida ham zarbul masal rivoyatlar ko'p. Ya'ni butun insoniyatga, butun dunyo ayollariga fazilat ma'nosida, ibodat, taqvo ma'nosida o'rnak bo'lganlar. U zotni Ibn Kasir tafsirlarida keltirgan ekanlarki, Oysha onamiz doim roza tutib yurishlarini rivoyatlarini keltirgan ekanlar. Hatto ba'zilar aytgan ekanlarki, Oisha yil 12 oy roza tutadi deyishar ekan. Shunaqa rozaga ishqiboz ekanlar va kam taom yerkanlar, o'zlaridan rivoyat bor. Allohga qasamki, oli Muhammad alayhi salomning oilalari 3 kun ketma-ket arpa non yemaganmiz. Orada bir kun suv bo'lib qolardi, bir kun xurmo bo'lib qolardi, bir kun arpa non yerdik. Bunaqa to'yib ovqatlanmaganmiz derkanlar. Oysha onamizning xususiyatlari bor. Boshqa ayollarda uchramagan xususiyatlar, o'zlari ham buni sanab o'tganlar, 10 ta xususiyatim bor boshqalarga nisbatan deganlar. Buni Ibn Qayyim rahimahulloh keltirgan ekanlar. Shularning ba'zilarini aytib o'tamiz. Birinchi xususiyatlari, kimni yaxshi ko'rasiz degan Rasulullohga berilgan savolda Oisha degan fazliga xususiyatga ega bo'lganlar. Rasulullohning eng birinchi yaxshi ko'rgan kishilari Oisha bo'lgan. Bu birinchi fazilatlar. Ikkinchi yana xususiyatlari, ayollari ichida Oisha onamizni bikir holda olganlar. Bokira olganlar. Buni maqtanib aytib yurar ekanlar doim, men payg'ambarimizga bikir holda tegdim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yagona qiz ayollari menman derkanlar. Bunga ba'zida Fatima onamizni e'tirozlari bo'lib qolar ekan. Ya'ni Fatima onamizning onalari Hadija bint Huvaylidga ham biroz gap boryaptida. Kundosh-kundoshdan ustunman deb ko'rsatadi-yu o'zini. Oisha onamiz ham haqiqatda haqli ravishda kundoshliklarini ko'rsatganlar, ya'ni ustunman boshqa ayollardan deganlar. Men payg'ambarimizga qiz bola bo'lib tekkanman, boshqa hammasi juvon bo'lib tekkan deganlar. Shunda Fatima onamiz aytarkanlarki Oisha onamizga, "Ha, siz qiz bo'lib tekkansiz, lekin Rasululloh otam meni onamga bo'ydo bo'lib sovchi bo'lganlar." derkanlar, ya'ni bu ma'noda fazilatni talashar ekanlar. Radiyallohu anhunna ajma'in. Yana bitta fazilatlari, Oisha onamizning to'shaklarida yotganlarida vahiy kelaverar ekan. Boshqa ayollar bilan to'shakda yotganlarida, boshqa ayollarning uylarida, quchoqlarida yotganlarida vahiy kelmas ekan, Oisha onamizning uylarida vahiy kelardi ekan. Bu ham Oisha onamizning xususiyatlaridan hisoblanadi. Yana
ixtiyor oyati nozil bo'lgan. Ixtiyor oyati Alloh subhanahu va taolo ayollaringizga ayting, agar dunyoni xohlasa, siz ularning yo'lini ochib qo'yasiz, talog'ini berasiz, dunyoda nima mato bo'lsa ularga beramiz. Agar Allohni xohlasa, Rasulini xohlasa, oxirat diyorini xohlasa, buni aytsin degan ixtiyor oyati nozil bo'lganda, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam birinchi kelib Oyishaga taklif qilganlar. Ey Oyisha, bir narsa aytaman, o'ylab ko'r, maslahat qil, ota-onangdan so'ra borib. Ulardan so'rab kelib, keyin javobini ayt. Nimani so'rayman deganda, Rasululloh aytganlarki, shu Alloh taolo ixtiyor oyatini nozil qildi. Yo Allohni, uning rasulini, oxirat diyorini tanla yoki dunyoni tanla. Qaysi birini tanlasang, seni ixtiyoring. Deganlarida buni ota-onamdan so'rab o'tirmayman deganlar. Men sizni ixtiyor qilaman. Allohni ixtiyor qilaman, oxirat diyorini ixtiyor qilaman. Deganlar mana shu oya, mana shu hodisadan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam boshqa oilalaridan xuddi shu gapni so'raganlarida Oyishani qistirib o'tar ekanlar. Oyishadan so'radim, shunaqa dedi. Sizlar nima deysizlar deganlarida qolgan ayollarning barchasi Oyisha nima desa shu deyshgan ekan. Ya'ni bundan nima kelib chiqadi? Payg'ambarimizning ayollarini ichida Rasulullohni tanlash, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni ixtiyor qilish, oxirat diyorini ixtiyor qilish, Alloh subhanahu va taoloning roziligini ixtiyor qilishni Oyisha onamiz sunnat qilib berganlar. Birinchi odat. Ularga ergashganlarning ajrlaridan Oyisha onamiz albatta mukofot oladilar. Bu ham Oyisha onamizning xususiyatlari sifatida sanalgan ekan Ibn Qayyimning sanoqlarida. Yana bitta xususiyatlardan bittasi u zot radhiyallohu anhoning o'ta tashvishli kunlarida, tuhmat, fitna, bo'xtonga uchragan kunlarida hech kim u kishini oqlab ishontira olmagan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari Oyishaning pokligini bilsalar-da, dalil isbot har qanday odamning og'zini bekitib qo'ya oladigan, qiyomatga qadar og'zini bekitishlikka yaraydigan dalil topolmay turganlarida Alloh taolo oyat nozil qildi. Oyat bilan Oyisha onamizni pokladi. Shuning uchun ulamolar aytadiki, agar kimda kim, bizni ahli sunna val jamoa ulamolarimizni shunaqa fatvo kitoblarida shunaqa masalalar bor. Agar kimda kim Abu Bakrni so'ksa, darra uriladi uni. Jazosi darra, kaltaklanadi. Oyishani so'ksa, o'ldiriladi deydi. Nimaga bunaqa ikkalasi Abu Bakrni so'ksa darra, Oyishani so'ksa nima uchun o'ldiriladi desa, chunki Abu Bakrni so'kishlikni gunohi kabira hisoblanadi. Oyishani so'kishlik Qur'onni oyatini inkor qilish. Alloh taolo Qur'onda Oyishani pok dedi. Kim Oyishani so'kadigan bo'lsa, u Qur'onning oyatini inkor qilgan bo'ladi, shuning uchun o'ldiriladi deydi. Buni bizni kitoblarimizdagi ba'zi aksar ulamolarimiz. Ibodatlari to'g'risida biroz bir-ikkita masalalar qolib ketibdi, ularni ham aytib ketay. Dunyoga zohid bo'lganlar, umuman dunyo to'plamaganlar, kelgan hadiyani darrov tarqatishlikni g'amida bo'lar ekanlar, hadiyalarini ham iloji boricha xushbo'ylantirib jo'natar ekanlar va hadiya jo'natayotganlarida masalan qo'shniga hadiya jo'natish mumkin, ihson sadaqotlar jo'natish mumkin. Joriyalariga, xizmatkorlariga aytar ekanlarki, hadiyani berganingdan keyin chekkaroq o'tib turib, uning nima deyishini kut derkanlar. Keyin joriya borib kutib tursa, hadiya olgan odam qo'lini ochib yoki o'zi tili bilan duo qiladi. Jazakillahu xayron, Alloh sizga chiroyli mukofot bersin deb duo qilsa, buni kelib joriya Oyisha onamizga aytar ekan. Oyisha onamiz uni eshitib, qo'llarini ochib menga qilgan duosini Alloh taolo unga ham bersin deb uning duosi bilan bir xil duoni qilar ekanlarda hadiyam yonga qoldi derkanlar. Chunki payg'ambarimizdan hadis sharif bor, sizga bir kishi yaxshilik qilsa, unga jazakallohu xayron desangiz, yaxshiligining evazini berganday bo'lasiz. Endi bu duoni siz ham qilib qo'ysangiz, yaxshilik sizning yoningizga qoladi. Shu ma'noda ijtihod qilib shu ishni qilar ekanlar.
Ummu Zarra degan xizmatkorlari bo'lgan Oysha onamizni bir kuni Ibn Zubayr, bu Urvat Ibn Zubayr yoki Urvat Ibn Zubayr Oysha onamizga 100 ming narxda pul jo'natib yubordi. Bir taboqda. Jo'natib yuborgan Ummu Zarrani chaqirib Oysha onamiz aytgan ekanlarki, "Okey, darrov buni bo'lgin" deb taqsimlab odamlarga tez-tez tarqatib, Toshxon bugunga qadar hamma narsani tarqatib, qo'llarini qoqib, shom o'qib, keyin Ummu Zarraga aytgan ekanlarki, "Endi bugun roza edik, dushanba kuni ekan o'sha kuni. Rozamiz biron narsa pishirib olib kel" desalar, "Hech narsa yo'q, yo'q bizda. Bir dirham olib qolganingiz" deydi, "bir dirham. 100 ming dirhamni tarqatib yubordilar. Bir dirham olib qolganingiz" deydi, "bozordan go'sht olib kelib sizga iftor qilib berardi" deganda, "Eski solmabsan-da" degan ekanlar. Birovlarga yaxshilik qilish, qo'llaridagi ihsonni yetkazish, oxirat maydoniga zaxira to'plashlik imkoniyati tug'ilganda o'zini esdan chiqarib qoladigan saviyadagi zotlar bo'lgan ular. Biz sahobalarning hayotini ajoyib majlis bo'lyapti-da, maza qilib eshityapmiz deb eshitmasligimiz kerak. Bu bizning o'rnak olishimiz lozim bo'lgan shaxsiyatlarning xulqlari. Muhtoj odamlarni ko'rganda o'zini esdan chiqarib qo'yadigan zotlar. Va yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. O'zlari muhtoj bo'lib turgan paytlarida o'zlaridan boshqalarini ustun ko'radigan zotlar. Abdurrahman ibn Qosimdan rivoyat, u kishi otasidan rivoyat qiladi. Aytadilarki, "Anna Aishata kanat tasumud dahr." Oisha yil 12 oy roza tutardi degan rivoyatni qilgan ekanlar. Radiyallohu anha. Imom Zuhri tabi'iylardan mashhur zotlardan bu kishi rivoyat qilib aytadilarki, "Law jumi'a ilmu Aishata ila ilmi jami'in nisa" lakana ilmu Aishata afdal. Agar Oishaning ilmi bir tomonga to'plansa va boshqa barcha ayollarning ilmi bir tomonga to'plansa, Oishaning ilmi ortiq chiqadi degan ekanlar. Bu fiqh ilmida Oishaning faqiha zot bo'lganlariga dalolat qiladi. Ibn Kasir aytadilarki, "Lam yakun fil umam مثل عائشة في حفظها وعلمها وفصاحتها وعقلها." ابن كثير aytadilar. Ummat orasida, bu insoniyat, musulmon ummatining ichida Oisha radhiyallohu anhoga o'xshagan hifzi, hafizasi kuchli, ilmi vafir, to'la va fasohati, aqli butun odam yo'q degan ekanlar. Imom Zahabiy aytadilar, Siyara A'lomun Nubalo degan kitoblarida Oysha onamiz to'g'risida ancha to'xtalganlar. Afqahu nisa'il umam alal itloq va la a'lamu fi ummati Muhammadin bal va la bal va la fi nisa'i mutlaqan imra'atan a'lama minha degan ekanlar. Imom Zahabiyni ta'riflari. Ummat orasida inson, mana shu payg'ambar alayhissalomning ummatlarini ichida mutlaq ilmda, fiqhda ayollarning eng ustuni nafaqat Muhammad alayhissalomning ummati, balki butun insoniyat ichidagi ayollarning eng faqihi Oysha bo'lgan degan ekanlar. Takrorsiz hadislari 2000 dan oshiq bo'lgan. Takrorsiz hadislari 2200. Takror 6000 dan oshiq hadis rivoyat qilganlar. Adashmagan bo'lsam shunaqa. Hadislari Imom Buxoriyda, Imom Muslimda, Abu Dovudda, Sunanlarda, Musnadlarda, Siyar kitoblarida hammasida olingan. Ya'ni Oysha onamiz ilm tarqatishlik borasida ba'zi salaflarimiz islom ummatining ilmini 4 dan 1ini tarqatganlar degan ta'rifga egalar.
Hafiz Zahabi aytadilar ki, Musnad Aishata yablugu 2210 hadis. İmam Zahabi, bu o'sha Siyar a'lomun Nubaloning musannifi, Tarixul Islom degan kitoblari bor. Bu zot juda tarix borasida, shaxslar borasida yetuk alloma hisoblanganlar. Aytgan ekanlarki, Oisha radhiyallohu anhoning musnatlari. Musnat degani Rasulullohga Oisha onamizdan qilingan rivoyat. An Aishata deb boshlanadi. Ya'ni sanad Rasulullohga Oisha onamiz orqali bog'lanadigan hadislar. Soni degan ekanlar 2210 ta degan ekanlar. Va aytgan ekanlarki, Buxoriy va Muslim shu 2210 tadan 174 tasida ittifoq qilganlar. Men kecha 171 ta dedim, 174 ta ittifoq qilishgan ekan. Ya'ni 174 ta hadisni Buxoriy ham, Muslim ham rivoyat qilishgan. Buxoriyning o'zlari Oisha onamizdan deb boshqa hech kim rivoyat qilmagan hadislari 45 ta ekan. Muslimda 69 ta hadisni Muslim Oisha onamizdan o'zlari yakka rivoyat qilgan ekanlar. Urvat ibn Zubayr aytadilar: "Ma ra'aytu ahadan a'lama bi fiqhin wala bi tibbin wala bi shi'rin min Aisha radhiyallahu anha." Urva Oisha onamizning jiyanlari aytadilarki, fiqhda, tib ilmida, tibbiyotda, she'rda Oisha radhiyallohu anhodan ko'ra olimroq biror insonni ko'rmaganman degan ekanlar. Abu Umar ibn Abdul Barr aytadilarki, inna Aisha kanat wahidatan bi asriha fi thalathati ulum: ilmi al-fiqh va ilmi at-tib va ilmi ash-sha'r. Oisha radhiyallohu anha o'zining zamonasida yagona edi 3 ta ilmda. Oisha onamizga teng keladigan bo'lmagan ekan 3 ta ilmda. Birinchisi fiqh ilmida, ikkinchisi tibbiyot ilmida, uchinchisi she'r ilmida. 6 yoshda ovoldi payg'ambar, 9 yoshda nikoh kirdi uyiga deb Oisha onamizga ta'na qilayotgan besunnatlar, dahriylar o'zlarining ichlaridan birorta Oisha onamizning fazilatlariga yaqin keladigan ayolni misol keltirishsinchi? Keltirishsin. Oisha onamizni tanqid qilishadi, Rasulullohni tanqid qilishadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xonadonlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning talabalari bo'lib turib Oisha shunaqa bo'ldilar. Yana Rasululloh nima uchun Oishani yaxshi ko'raman deganlar desa, mana shu fazilatlariga yaxshi ko'rganlar. Ilm borasiga, ilmiy ma'noda o'ta chuqur ayol bo'lganlari uchun ham muhabbatlariga sazovor bo'lganlar. Undan tashqari payg'ambar alayhi salomdan keyin Oisha onamizning uylari sahobalarning madrasalariga aylangan. Odamlar kelib, doim ba'zi sahobalar, ba'zi salaflar aytishadi, sahobalarda biror ilm yechim topolmay qolsa, Oisha onamizning uylariga kelishardi va albatta yechim topib ketishardi. Chunki hech kim bilmagan ilm Oisha onamizda jamlangan edi, deyishadi. Fatima onamiz to'g'risida hali aytganimdek, Fatima onamiz Oisha onamizni o'sha men payg'ambar alayhissalomga yagona bokira holda tekkan ayolman deganlarida Fatima onamiz payg'ambar alayhissalom, ya'ni otam yigit bo'ydoq hollarida meni onamni olganlar deganlarida biroz shunga o'xshagan bir narsa bor, ya'ni suhbatlarda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu narsalarni bilardilar. Ya'ni Xadicha onamiz tirik ekanlar, Xadicha onamizning ustilariga xotin olmaganlar. Xadicha onamiz vafot topganlaridan keyin u kishidan meros qolgan Fatima onamiz
Hadice onamızı istettir adıken zor. Ayşe'ne o gelirlerden ki Ayşe'ye muhabbetleri var. Elbette kız bilen o yenge keligen onanın ortası da biraz nakulaylık buluşu mümkün. Şunu bilgen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir günü Ayşe'ni çakırgen ekeller. Fatime onamızı çakırgen ekeller. Etken ekeller ki Elesti tuhibbine ma uhibbu degen ekeller. Ey Fatime, men yaxşı görgenini yaxşı görmüysem mi degen ekeller. Fatime onamıza aytadılar ki, bele, siz yaxşı görgenini yaxşı göremem. Fa'ahibbi hadihi, yani Aişete. Aişe'ni kursatıp bunu, bu mesela bunu yaxşı gör degen ekeller. Fatime onamızga, yani birinci köz açıp kurgan ayollarının kızıga, özlerinin kızlariga, keyingi ayollarını muhabbetleş, muhabbet koy bunga deyip buyurgan ekeller. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin buyrukları vacib bo'ladi. Fatime onamızga Aişe'ni yaxşı kör deyip buyuru yaptılar. Muhaddis ulamalarımız aytadılar ki, el-emru tufidul vücub. Resulullah buyurgan narsa vacib bo'ladi. Demek Aişe'ni seviş, o zatını onamız sıfatla muhabbet koyuşumuz bizga ham vacib bo'ladi. Ayşe anamız radıyallahu anha hicretinin 57. senesinde vefat topgeller. Bazılar 58'de deydi. O zat radıyallahu anha fazilet barası da ümmetinin en peşkadem ustazları, muallimelerden bu geller. Yine faziletlerden biri Ayşe anamızın küllerde, Ayşe anamızın kucaklarda, Ayşe anamızın üylerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyanı terk ediyorlar. Bu ham o zatın faziletlerinden sanaladı. Ayşe anamızga vefat tapken küllerde defn kılınan ekeller, cenazanı Ebu Hureyre radıyallahu anhu okuyan ekeller. Allah subhanahu ve taala barchalarimizni bu onalarimizga muhabbatli bo'lishimizni o'zi nasib qilsin. Haq subhanahu va taoloning o'zining hidoyatida bardavom bo'lib borishimizda Haq taolo o'zi tavfiq bersin. Bizda shom bo'lib qoldi. Yo, shomga bir 10 minut bor ekan, 15 minut. Suhbatimiz deyarli shundan iborat edi. Juda chuqurlashib ko'p narsalarni vaqtni ko'p olishlikka urinmadik. Haq subhanahu va taolo ayollarimizdan, qizlarimizdan, singillarimizdan, opalarimizdan, Oysha onamizning xasoislari, Oysha onamizning hayolari, Oysha onamizning ilmlaridan nasibalar ato qilsin. Barchalarimizni Haq subhanahu va taolo ikki dunyo saodatiga erishtirsin. Ba'zi ulamolar hali yuqorida aytganimdek, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kasal bo'lib turgan, betob bo'lib turgan paytlarida Oysha onamizga qarab, "Ey Oysha, seni jannatda birga, sen bilan jannatda birga bo'lishligimni eslasam, o'lim achchig'im kamayapti, o'lim yengillashyapti, ya'ni o'limning achchig'i menga yengil tortyapti." deganlarini rivoyatini ostida aytadilar-ki, Haq subhanahu va taolo barchalarimizga shunaqangi baxtli, saodatli juftlikni jannatda ko'rishlikni nasib qilsin. Tasavvur qiling, dunyoda ham shu baxtli oilalarga qarasangiz ko'zingiz quvonadi.
baxtli bir-birini sevadi, bir-biriga muhabbatli, bir-biriga chippa yopishgan, oraga hech kim kirmaydi. Faqat erini deydi, faqat ayolini deydi. Shu oilani dunyoda uzoqdan ko'rsangiz ham quvonasiz. Orzu qilamizki, Alloh taolo bir jannatga bizlarni kirgizsa. Uzoqdan bo'lsa ham Rasulullohning Oysha onamiz bilan bo'lgan muhabbatlarini ko'rsak, ko'zlarimiz quvonsa. O'zaro muhabbatning simosiga ko'rib to'ysak, Alloh taolo barchalarimizga bu sharafni, bu baxtni, bu ko'z quvonchni o'zi nasib qilsin. Alloh nasib qilsa, savol-javobga hozir ulgurmasak ham kerak. 11-chi bor ekan, lekin savol-javob qilaylikmi? Qishlog'imga keldim. Qishlog'imizda shunaqangi ajoyib joylar bor. Avvalam ko'rsatganmiz, orqamizda suv. Hozir issiqda bu suvlarni topib bo'lmaydi shahar joylarida. Xo'p, savollarga biroz to'xtaylikmi-kina. Bahrom Umarov degan birodarimiz aytibdilar, Oysha onamizni shiyalar zinokorlikda ayblaydigan toifalari ham bor ekan. Telefon qilib qolishdi. Shunday toifalarini kofir desak bo'ladimi? Va shu toifalari Oysha onamizga tuhmat qilgan uchun kofir bo'ladimi o'zi? Ya'ni ahli sunna va jamoa aqidasida debdilar. Buni aytib o'tdim yuqorida. Oysha onamizni zinoda ayblasa, oyatni inkor qilgan bo'ladi. Mutavotirni inkor qilganligi uchun kofir bo'ladi. Bu mutlaq hukm bu. Lekin shaxslar to'g'risida san falonchi kofirsan, san pistonchi kofirsan deyishda biroz ehtiyot bo'lish kerak. Bu mahkamaning ishi va undan tashqari bir jamoani mutlaq aytib bo'lmaydi. Oysha onamizni zinoda ayblaydigan toifalari, shiyalarning rofiza degan toifalari, yana boshqa g'urobiylar degan toifalari bor. Bular kofir deyiladi. Bular kofir shu amallari bilan kufrga tushishadi. Lekin Isna Ashariya buning ulamolari, oyatullohlari aytishadiki, bizda bu zinoda ayblamaymiz. Faqat siyosiy ma'noda Hazrat Ali'ning xilofatini o'zlaridan oldingi odamlar olib qo'ygan deymiz deydi. Bularning ixtilofi o'ziga yarasha. Lekin shiyalar ichida kimda-kim Oysha onamizni zinoda ayblasa, mutavotir oyatni inkor qilgan bo'ladi va dindan chiqadi. Telefon qilishyapti. Savollarimiz menimcha yo'q ekan. Yo'qligi ham yaxshi. Hamma narsani biladigan odam savol bermaydi. Yoki hech narsani bilmaydigan odam ham savol bermaydi. Yaxshi gumon qilamiz, hamma narsani bilamiz inshaalloh. Shuning uchun savol bermayapmiz. Salom berganlarga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Bahrom Umarov degan birodarimiz, iltimos ochiqroq aytib bering boyagi kishi masalasida, iltimos. Kim u boyagi kishi? Tushunmadim. Ilhom Mir Agzamov, qoraka orqa fonda qo'shni ayol ko'rinib qolibdi debdilar. Qaramang. Tanatib o'tdi qo'shni ayol bo'lgan telefonni.
Orkamızda su ki. Yok, koşuna ayarlı var mı? Yok ki. Mel. Yendi kurunsa poş değimiz kaçıp gideceğiz. Savol yok eken yani. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Kurbağalar avzıga çıktı ki dediler. Minutcha 5 minutcha vaqtimiz bor. Husayn Muhammad Oysha onamizni xabarlari baqiyga joylashganmi yoki Rasulullohning yonlarigami deyaptilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning yonlaridan o'zlariga joy olib qo'yib, shu joyga meni qo'yaslar deb yurganlarida Umar radhiyallohu anhoning vafotlari aniq bo'lib qoladi. O'sha Majusiy hazrati Umarni pichoqlaganda tomoqlarini bu ko'ksilariga yirtib qo'yadi. Va bu bilan vafot topishlardan oldin oyshonamizdan so'raydilar. Menga shu joyi bersalar, men Rasulullohning yonlariga dafn qilinsam deydilar. Bu o'zlari muhtoj bo'lib turib, boshqaga o'zlaridan boshqa odamga ilinishlik xususiyatlaridan bittasida shuni ham keltirishadi. Hazrat Umarga joylarini beradilar. O'shaning uchun u joy hozir Hazrat Umarga berilgan. Hazrat Umar Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yonlarida Abu Bakr Siddiq, keyin Hazrati Umarning qabrlari joylashgan. O'sha joy Hazrati Oysha onamizga tegishli edi. Uni Umarga berganlar. Dostonbek To'ychiyev degan birodarimiz kofirlarga tushgan oyatlarni sahobalar davrida musulmonlarga ishlatilgan ekan, shu haqida tushuntirib bering debdilar. Uzun mavzu, katta mavzu. Bu mutlaq yajri ala itloqihi al-muqayyad yajri ala taqyidihi degan qoida bor. Bunga o'xshagan qoidalarni sharhlarida keladi. Agar bir narsa qayd qilingan bo'lsa, u qayd qilingan narsa o'zining qaydiga ko'ra joriy bo'ladi. Bu nima degani? Masalan, ya ayyuhallazina kafaru desa, ey kofirlar, ey kofir bo'lgan zotlar degan qayd bor. Kofirlarni Alloh taolo qaydlayapti. O'sha oyatdan keyingi kelayotgan xitobni musulmonlarga hech kim ahli sunna val jamoada tatbiq qilmagan. Qilishga haqqi yo'q. Bu bid'atni ey kofirlar degan oyatning ostida keladigan xitobni musulmonlarga tatbiq qilgan birinchi bid'atchi toifa xavorijlar hisoblanadi. Xavorijlar mana shunaqangi oyatlarni musulmonlarga joriy qilishgan. Hazrati Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytadilarki, xavorijlarning bitta xususiyati kofirlarga qayd qilingan oyatlarni, kofirlar uchun nozil bo'lgan oyatlarni musulmonlarga tatbiq qilishadi deganlar. Endi mutlaq kelgan oyatlar bor. Mutlaq aytilgan oyatlar bor. Sababi nuzulida kofirlar haqida tushgan bo'lsa-da, oyatning ma'nosida qayd yo'q. Falonchi kofir uchun demagan. Misol uchun va kana al-insanu akthara shay'in jadala. Alloh taolo oyat karimada va inson va kana al-insanu inson deb mutlaq aytibdi. Inson zoti borki, ko'p narsalarda tortishadi. Kofirlar haqida nozil bo'lgan, sababi nuzulida Makka mushriklari haqida nozil bo'lgan, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning haq da'vatlariga ijobat qilmasdan talashib tortishgan kofirlar haqida nozil bo'lgan, lekin jumla mutlaq insonlarga tegishli. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kuni Hazrati Alining uylarini oldidan keldilarda, tahajjud paytida eshikni taqillatdilar yoki chaqirdilar.
tahajjudga turmaysizlarmi, tahajjudga turmaysizlarmi dedilar. Shunda Hazrati Ali radhiyallohu anhu charchaganlari to'g'risida bir gapni gapirdilar. Uxlab qolamiz, undan-mundo dedilar. Deganlarida payg'ambar alayhissalom muborak kisollariga qo'llarini ulab va kanal insonu aksara shay'in jadala dedilar. Bu oyatda inson zoti borki tortishuvchan bo'ladi, jadal qiladi, ko'p narsalarda tortishaveradi. Degan ma'noni Hazrati Alining bu gaplariga qarshi gapirdilar. Mana shuni misol qilishib, mana kofirlar haqida oyat nozil bo'lgan edi. Buni Hazrati Aliga ishlatdilar-ku deb dalil qilmoqchi bo'ladi ba'zi xavorijlar. U xavorijlarning bu xilasiga aldanmang. U oyatda mutlaq zikr qilinyapti. Kofir haqida gap yo'q. Sababi nuzuli kofir haqida bo'lsa-da, sababiyat nuzuli xos bo'lsa-da, uning tatbiqi om bo'lishi mumkin. La bi xususiyati sabab deydi. Ijro ni hukmi yoki tatbiqi xususiyati sababga bog'liq bo'lmaydi. Nimaga? Jumla mutlaq zikr qilinyapti. Xavorijlar nima qiladi? Mana ba'zi xavorijlarning gaplarini eshitdinglar. Ya ahlal kitob, ta'alu ila kalimatin sawa oyatini o'qidi bitta xavorij bor. Shu oyatni o'qib nima deyapti? Ya ahlal kitob, ey ahli kitoblar, ta'alu ila kalimatin sawa oramizda barobar bo'lgan kalimaga kelinglar, ya'ni la ilaha illallohni o'rtamizga qo'yib shu haqida birlashaylik degan oyatni o'qib, ahli kitoblarni xitob qilyapti oyat. Nima deb ma'no aytayapti? Ey 10 ta qiroatdan ijozati bor qorilar, ey sihohi sittadan sanadi bor muhaddislar, kelinglar oramizdagi bitta kalimaga deyapti. Toza xavorij shu. Aniq o'sha xavorijlarning uslubidagi xavorij. Nimaga? Ya ahlal kitob, u yerda qayd qilyapti Alloh taolo. Ey ahli kitob deb ahli kitoblarni chaqiryapti. Kalimatin savoyiga ahli kitoblarni chaqiryapti. Biz la ilaha illalloh kalimasida musulmonlar bilan ixtilof qilmaymizki, nima uchun musulmonlarni la ilaha illalloh kalimasida kelinglar shu kalimada birlashaylik deb chaqiryapsiz? U kalimada birmizki. La ilaha illalloh kalimasiga hech kim ixtilof qilmaydi-ki musulmonlar orasida. Ixtilof qilsa musulmon bo'lmaydi-ki. Dostonbek To'chiyev, demak shunga e'tibor berish kerak. Ular xilakorlik qilib, makkorlik qilib o'zining atrofidagi savodsiz odamlarni aldashi mumkin, lekin biroz savodingizni chiqarsangiz, biroz ilm o'qisangiz, biroz haqiqatni o'rgansangiz, ularning naqadar sayos va naqadar xavorijilik fitnasi bilan zaharlanganligini ko'rasiz, bilasiz, undan ehtiyot bo'lishimiz kerak bo'ladi. Husayn Abad, Jan Azerbayjon selam olsun debdilar. Aleykum selam va rahmatulloh. Kardash, sana da arkadaşlarına da selam olsun, selam söyle herkese. Abdug'ani aka degan birodarimiz, aka degan birodarimiz. Ismingizni bir to'g'ri qilib olsangiz bir bo'lar ekan. Har safar sizni aka deyapmiz. Xo'p. Oisha onamizning siyratlari haqida ma'lumot qaysi asarda batafsil keltirilgan? Hamma asarlarda, tafsirlarda bor, Nur surasining tafsirida bor, Buxoriyda bor, Muslimda bor. Siyara a'lomin nibaloda alohida to'xtalgan. Bidoya va nihoya degan Ibn Kasrning asarlari to'xtalgan, biroq arabcha manbalar, o'zbekcha manbalarda hadis va hayotda Oysha onamiz haqlarida ham alohida to'xtab o'tilgan. Akmalxon Tojiddin Ishoq degan birodarimiz domla duo qiling aziyatdaman debdilar. Alloh subhanahu va taolo aziyatlaringizni o'zi aritsin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Duosini o'qing, ko'p o'qing, doim o'qing, tilingiz bu bilan doim namlanib tursin. Shu duoni o'qib aziyatdan chiqib ketmagan odam yo'q, bo'lmaydi. Hatto ba'zi ulamolar shu duoni o'qisa-yu aziyatdan chiqib ketmasam kerak desa iymoniga putur yetadi deydilar. Yunus alayhissalom baliqni ichiga tushib qolib, shu duo bilan aziyatdan chiqqanlar. Albatta bu duoni to'xtatmasdan o'qing. Albatta biz ham duo qilamiz. Alloh taolo aziyatlaringizni o'rnini amniyatga, yaxshilikka aylantirsin.
Bahrom Umarov degan birodarimiz. Unda Alloh nega kofirlarga tushgan oyatlarida ayting deb buyurgan? Bu ayting deganidan biz musulmonlarga nima kelib chiqadi? Bu ayting deganidan biz musulmonlarga eshiting degan kelib chiqadi. Eshiting, eshitmayapsiz sizdan Bahrom Umarov birodarim. Alloh taolo ayting desa, orqasidan mutlaq zikr qilsa, mutlaq yajri ala itloqihi. Mutlaqni itloq o'shaga tushgan odamga ishlataverasiz. Sababi nuzulida kofirlar uchun tushgan bo'lishi mumkin, lekin jumla mutlaq. Mutlaq bilan muqayyatni farqiga bormagan, xos bilan omning farqiga bormagan, nasx bilan mansuxni bilmagan, balog'atni bilmagan, fasohatni bilmagan, she'rni bilmagan, sarfni bilmagan, nahvni bilmagan odamlar tafsir oyatlarini o'zlaricha o'qib ma'no aytishliklari mutlaq mumkin emas. Imom Termiziyda bir rivoyat bor, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, kim o'zining ra'yi bilan Qur'on o'qisa, faqat kafara deganlar, yoki falyatabawwa maq'adahu minan nar, o'zining joyini jahannamdan tayyorlab olsin deganlar. O'zining ra'yi bilan, menimchasi bilan aytmaslik kerak Qur'onga ma'no. Ayt deganini nima uchun ayt deganini tafsiri ko'rishingiz kerak. Ayt degan qul ya ayyuhal kafirun. Payg'ambarimizning o'zlariga xitob, masalan, ey ayyuhal kafirunlar. Sizlar ibodat qilgan narsaga men ibodat qilmayman. Rasululloh kofirlarga aytibdilar. Endi bitta xavori chiqib turib, musulmonlarga qarab qul ya ayyuhal kafirun degan Alloh sallar qilayotgan ibodatga men ibodat qilmayman deb sizni bizlarni qandaydir butga sig'inayotgan deb ayblab tuhmat qilib o'zining kallasidagi buzuq tushuncha bilan kofirga chiqarsa xavorij bo'ladi. Bitta oyatni misolni keltiryapman. Yuqorida keltirdim va kanal insanu aktara shay'in jadala. Sababi nuzuli kofirlar haqida. Lekin va kanal insan deganda kofir emas, inson mutlaq zikr qilinyapti. O'sha bir odam tortishuvsa, bilgan bilmagan narsasiga kelib bahs qilaversa, o'zi tushunmagan mavzusiga kirib olib turib, nimaga undan, nimaga bunda deyaversa, unga ham ishlatsa bo'ladi bu oyatni. Chunki oyatning ma'nosida inson zoti zikr qilindi, hamma kiraveradi degani. Tafsir bu ilm bu. Juda katta ilm. Juda katta ilm. Termiziydagi bu hadis odamlarni biroz seskantirish kerak. O'zini fikri bilan, o'zining tushunchasi bilan menimcha shunaqa deb ma'no aytmaslik kerak. Oyatlarni albatta mufassirlarning rivoyatlari bilan tushunishimiz kerak. Oyatlar oyatlar bilan tafsir qilinadi. Oyatlar hadislar bilan tafsir qilinadi. Oyatlar hadislar ulamolarning qavullari, sahobalarning ijtihodlari bilan tafsir qilinadi. Usuli shoshida shunaqa usullar bor. Mana umuman usulda shunaqa gaplar bor. Oyatlardagi mutaoriz narsalar hadislardan yechiladi. Hadisga murojaat qiladi mujtahid. Oyatda mutaoriz kelib qoldi. Ikkita oyat bir-biriga zid kelib qoldi. Nima qiladi desa, hadislar yechib beradi uni. Ko'rinishdan zid u. Bizni ko'rishimizdan zid. Aslida ular to'ldiruvchi bir-birini ifoda qiladigan narsa. Misol uchun deylik, mana hidoyat ma'nosini avvalan bir nechimiz misol keltirganman, ilm bo'lib qolsin. Alloh taolo bir oyatda aytadiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga innaka la tahdi man ahdabta valakinalloha yahdi man yasha degan. Albatta siz o'zingiz mahbub ko'rgan, o'zingiz yaxshi ko'rganlarni hidoyat qila olmaysiz. Valakinalloha yahdi man yasha. Lekin Alloh taolo o'zi xohlaganlarini hidoyat qiladi, deyapti bu oyatda. Demak, hidoyat Allohdan ekan. Rasulullohga oid hidoyat yo'q, oyatni dalolatida. Abu Tolib haqida nozil bo'lgan, Abu Tolibni hidoyat qila olmaysiz, ya'ni Alloh hidoyat bermasa bo'lmaydi degan sababi nuzulda shu gaplar bor. To'g'rimi? To'g'ri. Endi boshqa bir oyat bor. Unda Alloh taolo nima deydi Rasulullohga? Va innaka latahdi ila siratin mustaqim deydi. Albatta siz siroti mustaqimga hidoyat qilasiz deydi. Ana bir oyatda hidoyat qila olmaysiz, yaxshi ko'rganlaringiz deyapti Alloh taolo. Bir oyatda siz hidoyat qilasiz deyapti. Bundan ma'no nima desa, ulamolar aytadiki, birinchi hidoyat Allohga tegishli bo'lgan hidoyat bu insonning qalbiga berib, Alloh taolo uni to'g'ri yo'lga moyil qiladigan va to'g'ri yo'lni ma'qul qildiradigan, noto'g'ri yo'ldan yuragini siqiltirib qo'yadigan hidoyat u. Xos Allohga xos u. Alloh o'zi yaxshi ko'rganlarigagina beradigan narsa u. Lekin ikkinchi oyatda
siz hidoyat qilasiz degani bu ko'rsatma ma'nosida. Siz ko'rsatayotgan, siz da'vat qilayotgan sirotim mustaqim islom, vahiy, din, haqiqiy hidoyat yo'li. Siz shunga da'vat qilyapsiz. Shunga ishora qilyapsiz odamlarni. Ikkinchisi ishora ma'nosidagi hidoyat. Mana oyatlar ko'rinishidan bir-biriga zidga o'xshaydi, lekin ulamolarimizning gapi, tafsiri bilan hadislarning bunga bergan bayoni bilan biz haqiqatni anglaymiz. Bu ma'nolarni bilmasdan turib Ya ahlal kitabi ta'alav ila kalimatin sawa oyatini o'qib, ey 10 ta qiroati bor qorilar, kelinglar yagona kalimaga deyishlik, bu aniq insonni jahannam itlari bo'lgan xavorijiylar toifasiga tiqib qo'yadi. Alloh taolo bundan barchalarimizni asrasin. Bizda shom kirdi. Shokir Dolimov degan birodarimiz aytibdilar. Akamiz taqsir ushbu mavzuda sal nozikroq savol bor, ichkada beraman debdilar. Bering mayli. Bahrom Umarov, shiyalarning hammasini kofir demashga qanday sahih dalillar bor? Iltimos aytib bersangiz ulamolarimiz so'zlaridan. Vaqtimiz yetmaydi. Minhojus Sunnani o'qing. O'sha joyda Ibn Taymiyaning muayyan shaxslarni kofir deyish yoki muayyan jamoani kofir deyishlikning noto'g'ri ekanligini aytgan. O'sha kitobdan o'qib ko'rishingiz mumkin. Xullas, suhbatimizni yakunlaymiz. Alloh nasib qilsa, balki vaqtimiz bo'lsa, shomdan keyin suhbat qilarmiz savol-javob mavzusida. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatdan ayirmasin. To'g'ri savobli ma'lumotlarni aytgan bo'lsak, bu Allohning tavfiqidan, hidoyatidan, xato nuqsonlar o'zimizning nafsimiz shaytondan. Haq subhanahu va taolo bizlarning xatolarimizni afv qilsin, to'g'ri ishlarimizga ajr mukofotlar bersin, dunyo oxiratda yaxshilar bilan birga qilsin. Jannatda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning majlislaridagi go'zal suhbatlarga barchalarimizni erishtirsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.